O'chiraymiz keyin. Hurmatli ayblanuvchi, so'z sizda, marhamat, gapiring. Qani, mana bu bolg'am qani? Nimaga olib kelmading? Mani o'rnimga advokatim gapiradi. Братан, o'zim hal qilaman. Братан bilan bu bola o'sha voqea yaralash qo'yib, 168, 169 botlar bilan ishlatyapti, qo'yishdi. Otasi alkash, onasi zo'rg'a uy bo'ladi, bolalari bor, yetim. Antena chiqmayapti. O'rtoq sudya, bironta gapiga ishonmang. Hamma gapi yolg'on. Yo'q, ishonishmaydi, tushunmayapman. U. Bular o'g'irlik qilishdan oldindan plan qilgan. Nimaga qaradi? O'sha uni ishlasanda o'rtoqlaring bilan. Bunga so'kmaysanmi? So'kinyapti. O'rtoq sudya so'kiyapti bu ana bu. O'rtoqlarga so'kmaganim yo'qman. Mana dalillarim. Hattoki hamma narsada adashgan bo'lsam ham advokatda adashmayman. Muhtaram sudya, mana dalillarim, mani qo'limda. Ko'rib chiqish mumkin. Yozig'i ham shunaqa-ku buni. Mana. Ya, mo'minlardan o'zim olib chiqib ketaman. Yo'q, qorim to'q, rahmat. Aboyim tushunmading mani. Sud hukm qiladi. Ayblanuvchi 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinsin. Oh, mana. Mana shu kerak. Mana Oka, qamab tashlayapti-yu. Ya, bilmadim, ya men shuncha harakat qildim, xalq tushunmagan ish sudga tushunadimi? Ey, qornim to'q deyapman-u. Boshqa qilib beraman. I got you, moonlight.